Assalomu alaykum azizlar. Bugun biz sizlar bilan sarimsoq haqida gaplashamiz. Har kuni sarimsoq iste'mol qilsangiz nima bo'ladi? Siz buni bilasizmi? Unda bizda qoling va bizni kuzatishni davom eting. Sarimsoq bu har birimiz hayotimizda kamida bir marta sinab ko'rilgan mahsulot. Biz bunga odatlanib qolganmiz va biz ushbu mahsulotning o'ziga xosligini sezmaymiz. Sarimsoqning foydali xususiyatlari faqat sovuqdan himoya qilish bilan cheklanmasligini bilarmidingiz? Sarimsoq erkaklarni yanada jozibali qiladi. Aslida har doim sarimsoqning hidi aloqa qilish istagini susaytiradi deb ishonishgan. Biroq so'nggi tadqiqotlar bu xato ekanligini isbotlaydi. Ammo to'g'ri, ayolni mamnun qilish uchun uchrashuvdan 12 soat oldin bir juft chinnigul sarimsoqini iste'mol qilishingiz kerak. Aniqlanishicha, ayollar sarimsoq yegan erkak tanasining hididan aqldan ozishadi. Ushbu hodisani qanday ta'riflash olimlar uchun qiyinchilik tug'dirmoqda. Ehtimol sabab o'simlikning mikroblarga qarshi xususiyatlari ular terining hidini unchalik o'tkir qilmaydi. Sarimsoq virus va sovuqdan himoya qiladi. Buvilarimiz bu haqda bilishgan va endi olimlar ham xalq donoligini tasdiqladilar. Qishda kasal bo'lmaslik uchun muntazam ravishda sarimsoq yeyish kerak. Sababi tarkibida vitaminlar, sog'lom yog'lar va aminokislotalar mavjud va allitsin, bakteriya va zamburug'larni o'ldiradigan organik birikmalar ham mavjud. Muhimi, sizni kasallikdan himoya qilish uchun sarimsoq yangi bo'lishi kerak. Allitsin faqat o'simlik hujayralarini mexanik ravishda yo'q qilish, ya'ni uni kesish yoki maydalash natijasida hosil bo'ladi. Agar chinnigullar yaxlitligi buzilgan bo'lsa, uning tarkibiy qismlari aralashadi va antimikrobial birikma hosil qiladi. Va isitish sarimsoqning deyarli barcha foydali xususiyatlarini o'ldiradi. Agar siz yuqori qon bosimidan aziyat cheksangiz, dietangizga sarimsoq qo'shing. Chunki sarimsoq qon tomirlarini kengaytiradi va qon bosimini pasaytiradi. Bosim bilan birga bosh og'rig'i va yurakdagi ortib borayotgan yuk ham yo'qoladi. Gipertenziya bilan kurashish uchun kuniga 4 chinnigul sarimsog'ini iste'mol qilish kerak. Bundan tashqari sarimsoq qondagi yomon xolesterin miqdorini 10-15% kamaytiradi. Bu biz uchun nimani anglatadi? Yurak kasalligi yoki qon tomir kasalligi xavfi deyarli 2 barobarga kamayadi. Yana sizga ushbu usulni yagona davolash usuli sifatida ishlatish mumkin emasligi haqida ogohlantiramiz. Va sarimsoq yoki unga asoslangan parhez qo'shimchalarini ishlatishdan oldin siz shifokorga murojaat qilishingiz kerak. Bir nazariyaga ko'ra, inson tanasi va miyasini kimyoviy oksidlanish reaksiyasi tufayli qariydi. Biz oziq-ovqat va kislorodni yoqamiz va buning evaziga energiya ishlab chiqaramiz. Ammo vaqt o'tishi bilan bu jarayon hujayralarni yo'q qiladi, teri xira bo'lib qoladi va ong avvalgiday o'tkir bo'lmay qoladi. Antioksidantlar haddan tashqari oksidlanishi bilan kurashadi va yosh bo'lishimizga yordam beradi. Farmatsevtika kompaniyalari aqlbovar qilmaydigan pullar uchun antioksidant qo'shimchalarini sotadilar. Oddiy sarimsoq tarkibida miyaning qarishini oldini oladigan juda ko'p tarkibiy qismlar mavjud va u juda kam xarajat qiladi. Keksa odamlar uni ishlatishda Alzheimer xavfidan qochishadi. Yoshlar esa o'zlarining xotirasini va miya faoliyatini yaxshilashlari mumkin. Va buning uchun zarur bo'lgan narsa sarimsoqni muntazam ravishda iste'mol qilishdir. Sarimsoq yurak va mushaklar ishini yanada samarali qiladi. Agar siz sport bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, unda bu o'simlikni iste'mol qilish sizning natijalaringizni yanada yaxshilaydi. Hech qanday doping haqida eshitmagan qadimgi Yunonistonda olimpiadachilar sarimsoq bilan boqilgan va ular yugurish va yadroni raqiblaridan ko'ra yaxshiroq uloqtirishgan. Biroq ushbu mahsulot sportdan uzoq bo'lgan odamlar uchun ham foydali bo'ladi. U charchoqni ketkazadi, ish faoliyatini yaxshilaydi va sovuq mavsumda omon qolishga yordam beradi. Sochlarimiz uchun qanaqa foydali va zararli bo'lishi mumkin? Sarimsoq sochni uzun, qalin qiladi va hatto fokal alopeyasini davolaydi. To'g'ri, bu ta'sirga erishish uchun uni bosh terisiga qo'llash kerak. Yaxshiyamki, kosmetika ishlab chiqaruvchilari hidsiz sarimsoqli yog'larni hidsiz tayyorlashni o'rgandilar. Sarimsoqning teriga foydali jihatlari: fibroblastlar, terining yangilanishi uchun javob beradigan hujayralar. Sarimsoqqa ijobiy javob beradi. Tabiiy kollagen va elastin ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish uchun kuniga 2 dona sarimsoqni iste'mol qilish kifoya. Quyoshdan himoya.
Sarimsoq tarkibidagi tarkibiy qismlar fotoqarishdan himoya qiladi. Agar ko'proq sarimsoq iste'mol qilinsa, quyosh nurlari terini quritmaydi. Antibakterial va antifungal xususiyatlari tufayli sarimsoq og'iz bo'shlig'iga yaxshi ta'sir qiladi. U zararli mikroblarni o'ldiradi. Bu esa omonat hosil bo'lishiga olib keladi va tish go'shtini davolaydi. Va bu foydali mahsulot shuningdek tish kasalliklari xavfini kamaytiradi. Agar siz muntazam ravishda sarimsoq iste'mol qilsangiz, unda tish shifokoringiz bilan kamroq ko'rishishga to'g'ri keladi. Qomatiga rioya qiladiganlar uchun ushbu mahsulot ham juda foydali va murakkab kimyoviy reaksiyalar natijasida ajoyib qonda maxsus fermentlarni faollashtiradi va yog' birikmasini yo'q qiladi. Ehtimol semirib ketishga qarshi dori vositalarini tez orada oddiy sarimsoqdan tayyorlana boshlanadi. Balanssiz ovqatlanish bilan sarimsoq tez kilogram olishni bloklaydi. Agar noto'g'ri ovqatlansangiz, tanaga kiritilgan ortiqcha kaloriyalar yonib ketadi. Albatta, yetarlicha sarimsoq iste'mol qilinsa. Biroq, hatto bunday mahsulotlar ham kontraindikatsiyaga ega. Ba'zi hollarda sarimsoq xavfli bo'lishi mumkin. Shifokorlar homilador va laktatsiya davrida ko'p sarimsoq iste'mol qilishni tavsiya etmaydi. Va shuningdek, 7 yoshgacha bo'lgan bolalar ham me'yorida iste'mol qilishlari kerak. Rejalashtirilgan operatsiyalardan 2 hafta oldin sarimsoq iste'mol qilishda o'zingizni saqlashingiz kerak. Negaki u qonni suyultiradi va qon ketishiga olib kelishi mumkin. Agar sarimsoq va sarimsoq mahsulotlari teriga tushsa, ular kuyishga olib kelishi mumkin. Bu turdagi mahsulotlarni ishlatishdan oldin shifokoringiz bilan maslahatlashing. Hayvonlar uchun ham bu zarar. Ayniqsa mushuklar va yaponiyalik it zotlari uchun juda ham zarar. Shifokorlarning ta'kidlashicha, sog'lom odam qo'rquvsiz kuniga 4 chinigul sarimsoq iste'mol qilishi natijasida o'zini yaxshi his qilishi mumkin. Siz taomlaringizga sarimsoq qo'shasizmi yoki o'tkir hiddan qo'rqasizmi? Izohlarda o'z javoblaringizni yozib qoldiring, bu biz uchun muhim. Bizni kuzatishni davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.